Navoiy viloyatining Zarafshon shahrida joylashgan 8-chi maktabda o'zbek tili davlat tili, ona tili millat ruhi va g'ururi shiori ostida bayram tadbiri o'tkazildi. Mualliflari kelib, mana shu shahrimizga kelib, qo'llanma mualliflari kelib, mana shu olis cho'l hududidagi zaminimizga kelib, mana shu yerda o'zlarining bilimlari bilan yanada bir bor mana shu zaminda tug'ilgan farzandlarimiz, ustozlarimiz bilan o'rtoq bo'lishayotgan ekanmiz, bundan behad xursandman. 21 oktyabr katta bir bayram sifatida nishonlanadi. Bu yilgi bayram bizni o'sha bizni shahrimizga, qolaversa bizni maktabimizga tashrif buyurgan mehmonlarimizdan juda ham o'zgacha ona tili bo'yicha o'tkaziladigan mashg'ulot darslarini qanday tartibda, qanday uslubda o'tkazilishi kerak, o'shalar bo'yicha zamonaviy pedagogik texnologiyalardan foydalanib, innovatsion texnologiyalardan foydalanib dars o'tishlari usullarini bugun albatta bizani o'quvchilarimizga o'zlari ham o'tib berib, o'qituvchilarimizni yana ham tajribasini orttirishni o'zlarining hissasini qo'shadilar. Bugun O'zbekiston Respublikasida davlat tilining 29 yilligi nishonlanyapti. Mustaqillikka erishimizdan 2 yil oldin berilgan. Buni o'ziga yarasha haligi sabablari bor. Chunki til bilgan dunyo bo'ladi deydilar. Menimcha bugungi tadbirdan, bugungi seminar treningdan ham maktabimiz ham shahrimiz juda ko'p oziqani oladi. 1992 yil 7-dekabrda O'zbekiston Respublikasi Oliy Kengash sessiyasida qabul qilingan O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 4-moddasida o'zbek tili davlat tili maqomiga ega ekanligi mustahkamlab qo'yildi. Yurtboshimiz aytganlardek, shu tariqa o'zbek tili mustaqil davlatimizning bayrog'i, gerbi, madhiyasi, Konstitutsiyasi qatorida turadigan qonun yo'li bilan himoya qilinadigan muqaddas timsollardan biriga aylandi. Mustaqillik yillarida o'zbek tilining jamiyatimizning barcha sohalarida keng qo'llanilayotganligi, xalqaro miqyosda kompyuter va internetda foydalanayotganligi ham ijodiyot va idoraviy ish yuritishda o'z samarasini berib kelmoqda. Til bayramiga bag'ishlab ilmiy anjuman bo'lib o'tdi. Unda darslik va o'quv qo'llanmalari mualliflari ishtirok etdi. Filologiya fanlari nomzodi dotsent Valijon Qodirov hamda filologiya fanlari nomzodi Nargiz Erkaboyevalar mazkur tadbirda ishtirok etdi. Olim va o'qituvchilar ona tilining o'qitilishdan uchraydigan muammolar haqida jonli muloqot o'tkazishdi. Anjumanda kelgusida qilinadigan ishlar haqida fikr yuritildi. Yana psixologik va o'quv treninglar o'tkazildi. Bu albatta o'qituvchi yoshlarga manzur bo'ldi. Bunday tadbirlarni respublika va tumanlarda o'tkazilishiga kelishib olindi. O'zbek tili xalqaro miqyosda keng va faol muloqot vositasiga aylanib, uning xorijiy davlatlar rahbarlari bilan olib borilayotgan muzokara va uchrashuvlarda, yuksak darajadagi rasmiy tadbirlarda qo'llanilayotganligi barchamizda g'urur, iftixor tuyg'usini uyg'otishni davlatimiz rahbari Islom Karimov o'zining Yuksak ma'naviyat yengilmas kuch nomli asarida alohida ta'kidlab o'tganlar. Endi taassurotlari kelganda bu taassurotlar juda ham boshqacha, o'zgacha bu safar. Sababi bu yerda men juda ko'tarinki ijodiylikni kuzatyapman. Bu mubolag'asiz, bu samimiyat deyapman. Sababi ba'zi bir viloyatlarga borganda o'tkazilayotgan tadbirlar, birinchi aytadigan bir gapim, bu yerda juda katta bir bilimdonlik bilan yozilgan ssenariyni ko'rdim. Va ikkinchi mahoratli bir rejissyorni ishini ko'rdim. Ustoz, bugun ilk marotaba Navoiy viloyati Zarafshon shahriga tashrif buyurdingiz. Albatta, Zarafshon shahri cho'l hududida joylashgan. Aytingchi, bizni mana shu Oltingakon shahrimiz sizga qanday taassurot qoldirdi? Taassurotlarim bir olam desam ham bo'ladi. Bu yerdagi o'qituvchilarni, ayniqsa maktab o'quvchilarini ko'rib, mani yoshligidagi o'zimni maktabim esimga tushib ketdi. Hozir o'quvchilar ko'zida intilishni, ishtiyoqni, bilimga qiziqishni, o'sha o'zimdagi o'tni ko'rib juda ham xursand bo'lib ketdim. Lekin bu yerdagi o'qituvchilarimdan man
boshqa joyda uchramagan bir xislatiga guvoh bo'ldim. Hozir aytganimdek, o'zini faniga fidoyiligi, qiziqishi juda ham hamma narsadan bilimni ustun ko'rishi sezilib turibdi. Bu tahsinga loyiq. Hozir biz til haqidagi ssenariyni ham ko'rdik. Bu ssenariyni men lol qoldim. Tanlangan aktyorlar ham, sahnalashtirgan. Endi bilasizmi, agar oddiy gapirib o'tilganda esidan chiqib ketadi odamlar. Mana bu sahnalashtirib, jonli qilib berilgani bir umr esda qoladi. Aktyorlar ham juda ajoyib tanlangan. O'quvchilar olmizlari ham hayratga soldi. Ideal o'quvchilar ko'rdim. Fidoyi, kasbini sevgan, keyin o'quvchilardagi chanqoqligi ham ma'lum qoldi. Tilga, adabiyotga moslarini bu juda ham tahsinga loyiq bo'ldi.